Man original televizor olaman deb o'ylaganlarga mana Sobir тёща li Princess modelga Hashga. Hech qachon original bo'lmaydi. To'g'risini aytib kritik sotamiz. Qanaqa yopishtiryapsan, Sobir, ko'rsatgin, ko'rsat. Mana shuni наклейка sini olib tashlab, mana shu yopishtiradi и sizlar o'ylagan original Samsung televizorga aylanadi. Sobir, ham shunaqa ish bilan shug'ullanyapsanmi hali? Bor, quryapsanmizmi? Aldayapsanmi xalqni? Sotamiz aka do'konda. Любой sizga javob beraman aka. O'zim original bir, original 5, original deb sotaman. Xohlasangiz LG, xohlasangiz Samsung deyman. Original qimmat yuradi. 380 dollar mashinalar original. Подарка lar 175 dollar mashina. Xitoy. Nomsiz o'zimiz yopishtiramiz mana. Xohlagan payt kelib ko'rishingiz mumkin. Qani, ko'rsat buni. Mana Samsung bo'ladi, o'zimiz yopishtiraman. O'zim yopishtiraman buni. Подарка lar. Siz Original bu. sotasan yana. Original deb sotmayman hech qachon. Öyle do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Samsung original judayam sifatli, kasbali bo'ladi и narxi qimmat bo'ladi. Aldanib qolmanglar.